diqqat. Men qabulda bo'lsam, hamma qabulda bo'lsin. Qaytaraman. Samarqand shahrida o'tkazilgan Turkiy davlatlar tashkilotining birinchi sammiti nomida jamoat xavfsizligini, shuningdek, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashda jangovar shay holda bo'lib, a'lo darajada sidqidildan amalga oshirilgan xizmatlari uchun barcha yo'l harakati xavfsizligi xizmati shaxsiy tarkibiga muhtaram prezidentimiz tomonidan ichki ishlar vaziri o'rinbosari prezident xavfsizligi tomonidan tashakkur e'lon qilindi. Kelgusidagi xizmatingizda hammaga omad tilaymiz. Barchangizga rahmat.